Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumanida Cobalt avtomobil salonida 43 nafar turist olib ketayotgan yo'lovchi avtobusga borib urildi. Hozirda Sharof Rashidov tumani ichki ishlar bo'limi tergov bo'linmasi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. 2021 yil 5-oktyabr kuni soat tongi taxminan 5:00 larda Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani hududidan o'tgan xalqaro ahamiyatga ega M39 Termiz-Toshkent avtomobil yo'lining 974-kilometrda 1982-yilda tug'ilgan Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahrida yashovchi haydovchi Cobalt rusumli avtomashinasini boshqarib ketayotib, shu yo'nalishda o'zidan oldinda harakatlanib ketayotgan 1964-yilda tug'ilgan Buxoro viloyati Buxoro shahrida yashovchi haydovchi boshqaruvidagi Yutong rusumli yo'lovchi tashuvchi avtobusning orqa chap burchagidan urib, yo'l transport hodisasi sodir qilgan. Natijada Cobalt avtomashina haydovchisi o'ng qovurg'alari sinishi tashxisi bilan shifoxonaga yotqizilgan va avtomashinada bo'lgan 2 nafar yo'lovchilar og'ir tan jarohatlari bilan voqea joyida vafot etgan. Joriy yilning 5-oktyabr kuni soat 04:30 larda Buxoro Toshkent yo'nalishida Yutong rusumli avtobusi turistlar bilan, ya'ni Toshkent shahriga harakatlanib borayotganda 43 nafar turistlar bilan M39 yo'lining 974-kilometrda shamollash maqsadida yo'lning chekka qismiga to'xtagan paytida Samarqand-Toshkent yo'nalishi bo'yicha harakatlanib borayotgan Qoraqalpog'iston Respublikasiga tegishli Cobalt avtomashinasi salonida 2 nafar yo'lovchisi bilan harakatlanib kelib, haydovchining so'zlariga qaraganda Yutong avtobusining chap qismidan kelib urilgan. Natijada Cobalt avtomashinasida yo'lovchi tariqasida ketayotgan 2 nafar fuqaro voqea joyida halok bo'lgan. Dastlabki surishtiruv davomida ushbu yo'l transport hodisasining kelib chiqishiga aynan Cobalt rusumli avtomashina haydovchisining belgilangan tezlik me'yorlariga amal qilmagani va rul boshqaruvida uxlab qolishi sabab bo'lgan.